biror bir maqsad sari, strategiya sari harakatlanishda fikrlash doirasi birinchi uzoqni ko'ra olish kerak. Maqsad sari ketayotganda qaysi tarafga ketyapti? Maqsad nima? O'sha narsani uzoqni, manzilini taxminan bo'lsa ham shu manzilni ko'rish kerak, tasavvur qilish kerak. Degan chuqurroq ham fikrlash kerak. Chuqur mishlenya qilish kerak, ya'ni borish yo'llarida qanaqa to'siqlar bor hozir. Bu rasmni ham ko'rib turganmiz, mana pastga tushish uchun qanaqa to'siqlar bor, qanaqa tushish imkoniyati bor. Hammasini chuqur analiz qilish kerak. Endi bu chuqur analiz boshqa jihatlari ham endi bu kartinada tushuntirish maqsadida shunaqa gapiraman. Keyin fikrlash kerak. Atrofda nimalar bor? Ta'sir qiladigan omillar nima? Bu narsalarni ham inobatga olib, strategik sari harakatlanish maqsadga muvofiq bo'ladi.